Aka, flash berasiz, Garela berasiz, chips berasiz, keyin grenki berasiz. Necha pul bo'ldi? Mana shundan necha olaverasiz? Qara, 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 mana o'yna, o'yna, o'yna. Давай, давай, давай. Ot, ot, ot. Ketdi, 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 ketdi. Ovqatingni yemaysanmi muhriddin? Ha, yo'q, keyin yeyman, keyin yeyman. Foydasi yo'q. Давай, давай, yutishimiz kerak, bolalar, давай. Ot, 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 ot. E, otmaysanmi? Bo'ldi ukaxon, keldik. Necha pul bo'ldi, aka? Mana. Rahmat. Bo'pti, o'zi qayerda ishlaysan? Ishlamayman. Bo'lmasam pulni qayerdan olasan? Qayerda olardim? Uydagilarimni olaman-da. Hayotingni telefonsiz tasavvur qila olasanmi? Ota onangsizchi? Ertaga 50-60 ga kirganingdan keyin ham telefoning oldingda bo'ladi. Lekin ota onang oldingda bo'lmaydi. Ertaga afsuslanasan. Telefonga vaqting bor doim. Ota onani baylab bermagan. Yop eshikni. Sal g'alatiroq bola, вообще yoqmaydi bola. E, shu yoqimsiz yana keldi-da. O'zi hech kimga ham yoqmasa kerak. Rahmat, ustoz. Shu o'quvchini ko'nglida zarrachayam mehr bo'lmasa kerak. Eng zo'r uka. Voy, bu momo qizni shirinligini sezdim, a? Zaynab. Otabek akani qizimisiz? Man dadangizni o'rtog'iman. Uyga ketasizmi? Ertaga birga ketamiz. Unshalar yomon ish emas. Manga tegma. Akajon. Yosh qizchalar tuzab qoldi.